Qo'tirganlar, uyg'ondingmi? E, qayerdamiz? E, sen esarmisan? Qamoqxonadamiz yana. Nimaga tushdik bu yerga? Ay, o'tgan safar haligi Jitanni o'ldirib qo'ydi-ku, sen kasofat. Ana meni ham qamab qo'yishibdi. Kamera bor ekan-u. Jitanlarni oldida meni sharmanda qilding, e, sen. Ha, xafa bo'lma, yur. E, seni turqingga. Bo'pti, yur, menga yordamlashasan endi chiqqani. Bo'pti, bo'pti. Voy, qochamizmi bu yerdan? Yo'q, u o'tiramiz orqamdagi narsaga qarab. Qochamiz-da. Давай. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Epiknob. Yana mana qulpidim bilan qamoqxonaga tushib qoldik. Qo'shnim bilan. Yomg'ir ham yog'yapti ana. Yo'q, boradi. E, do'stlar, do'stlar. Bu videoga obuna bo'linglar va like bosinglar. Kommentariyaga qulpidan zo'r deb yozib qo'yinglar. Yu, ketdik. Ana, qulpidan gapirdi. Sakraymiz, sakraymiz, kelmasa, kelmasa. Ey, yur ketdik, bo'ldi, chiq. Chiq, chiq. Yur. Men hozir chiqaman. Jichchasi qilib oling. Yomg'irlar, yomg'irlar, seni eslatar menga yomg'irlar. Ketdik. Hozir chiqaman, tuxum kallamni ishlatib chiqib turmaydan. Bo'pti. No, nima ekan? Sal uni o'zi yumaloq tuxum kallamni ishlatchi, xumbosh. Mana ustiga essaga bo'ldi. Sandiq ichida nima bor? Kartoshka ekan. O, mana kalla ishlayapti. O, chiqib oldingmi? Chiqaman-da. Seni kallangga o'xshar ekan kartoshka. Ey, o'zingdan ketma. Hozir bitta uraman. Qoshing ikkita, uchta bo'lib ketadi. Aralashma, aralashma. O'ynashma deganim. Bo'pti, mayda yesaychi. E, cho'chqa yaraldi. O, ana o'rtog'imni ham topib oldim. Ey, seni hozir bu yerdan chiqib olaylik-da. Aytyapman, mana orqadan kelyapti o'rtog'im. Ha, bo'pti do'stlar, shunaqa qishloqini azoblashlardan narsa qilib. Vo, eshik ochildi. Ochiladi-da. Tez-tez chiqib olaylik. Давай unda tez-tez chiqib olamiz. Sen qolib ketmaysanmi? Senga o'xshab bo'tmasman. Men yotoqda uxlab turaman, sen qochaver qamoqxonadan yana. Bo'pti, bo'pti, ketyapman. O'tiryapman do'stlar. O, chiqib oldim. Kelmasa, kelmasa. Ya do'stlar, bu yoqda endi tepaga chiqish kerak ekan. U qishloqi orqada turadi. Bu yerga sakrashim mumkin emas. Nima ekan bu? I water drop berdi. Xato bo'lib ketdi do'stlar, ololmay qoldim. O, mana endi oldim. Qani? Bu yerda ha, narsa olib tushish kerak parkour qilib. O, mana ko'ryapsizlarmi do'stlar? Hozir suvda olamiz. Qishloqqa sen chiqyapsanmi? Eshikni ochsam chiqamanmi, kasofat? Chiq, bunday ashidamda yurgin. Voy, cho'chqacha bu yoqqa kelish kerak-da. Bo'ldi, ochilyapti hozir. Hozir ochiladi. Och tez-tez, meni tashlab ketma. Yur, chiqib ol sen birinchi. Chiq. Chiq. Hozir urmay tursam chiqaman agar chiqsam. Tez-tez chiqqin-da, hozir cho'chqacha ketib qoladi bu yerdan. O'rtog'im ketib qoladimi? Men chiqmayman. Ha, bo'pti, o'zing bilasan, lekin men ketyapman. Bo'pti, ketaver. Menda zo'r g'oya bor undan. Qayerga tushib ketdi? Bagromuzga tushib ketdi. Qanday bilaman men? Sen oldingmi? He, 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 he. Hozir men bitta zo'r narsa qilaman. И bloklarga ishlamaymi? Yo'q, ishlamaydi, qo'mkanlar. O'la, endi qanaqa chiqaman? O, mana ezib turibdi. Cho'chqajon ezib tur. Hozir buzib chiqib olaman. Qani endi u narsa? Yo'q, do'stlar, maydagidan olamiz endi. Ketdik qishloqqa. Men ketdim. Bo'pti, yana kechqurun chiqib ketaver. Ketdim do'stlar, qishloqqa menimcha bormaydi. Tuzoqlar deydi. Qanaqa tuzoqlar? Ay, nima bu? O'q otadigan ekan. Ne? Mana shunaqa kirib qolasizlar. Keyin zo'r ish. Ana, sakrab-sakrab chiqib ketaverasizlar. Uy, uy. Nima bu? Sovg'a deydi. Bot tushib ketdingmi? Nimasini aytmaysan? Hozir. Men ketyapman, qolib ketaver yana shu uyda sen. Chiq. Chiqib ol, eshikni ochib turib beraman. Chiq. Urma, chiqmayman baribir. Bo'pti, unda o'zim chiqaman. Do'stlar, bu chiqmas ekan baribir, o'zim ketaman. Tuzoq yomon ekan lekin. Ha, o'q tugabdi. O, parkur qilib chiqish kerak ekan bu yerdan. Hoppa. Hoppa, o'tdim. Endi bu yerdan qanday chiqaman? Xo'sh, bu yoqdagi vrata richaklardan ol. Bekorga uni eshik qo'yilmagan. Qo'mkanlar. Ya, eshik narsasini olsam qamalib qolmaymanmi? Xo'sh. Qani endi u? Tushmaydimi u narsa? Bo'pti, unda bu richakni olamiz. Bo'ldi, sen chiqarmaysan endi. Bo'pti, yo'qol. Do'stlar, bu umuman chiqmas ekan. Hozir Dreamchani o'tib beraman. Bu jicha qoldi shu kechimga. Qaranglar. Ay! Yonyapman. Ya, bot, o'tgan safar ham yonib ketoldim. Oddiy parkurdan o'tarman. Ha, bo'pti. Sen tashqariga chiqib olib ketaman pulg'a. Bo'pti, men ketdim. Bo'pti. Nima dedi? Tabriklayman dedi. Qani? Yo, amma yo.